بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برشا مؤمن مسلمانلارنا وطنداشلارمزنا يروزدگي برشا مؤمن مسلمانلارنا كرب كلياتكن مبارك ماه رمضان بلن مبارك بات اتمز. Alloh taolo bu oyni mo'min musulmonlarga faqat yaxshiliklarni keltiradigan, mo'min musulmonlarni boshlaridagi tashvish qayg'ularni ketkizishiga bois bo'ladigan oylardan qilsin. Ma'lumki, Ramazon oyi Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislarida kelganidek, insonlarni, nafaqat mo'min musulmonlarni, balki butun insoniyatni bir-biriga rahm shafqat, mehr muruvvat, yaxshiliklar ko'rsatadigan oyidir. Shu munosabat bilan Alloh subhanahu va taolodan yer yuzidagi bugungi kunda ba'zi bir ma'lum sabablar yoki bir holatlar tufayli boshiga tashvish tushib turgan musulmon xalqlarini, musulmon yurtlarini, musulmon birodarlarimizni Ramazon munosabati, Ramazon oyining sharofati tufayli Alloh taolo boshlaridagi g'amni, tashvishni, qayg'uni ketkazishini o'zidan so'rab qolamiz.